Hammaga assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan Nasim Xolov Hindiston Dehlidan alangalik salomlar bo'lsin. Aka-ukalar, hozirda juda ko'pchilik kommentariyalarda yozayapti, WhatsApplarda telefon qilishayapti. Doktorlar O'zbekistonda siz bo'ldi, sizni davolash iloji yo'q. Umidingizni o'zing yashashdan degan ba'zi bir so'zlar bizargacha yetib kelyapti. Aka-ukalar, mana shunaqa vaziyatda qolgan kim bo'lishdan qat'iy nazar, qanaqa kasallik bo'lishdan qat'iy nazar, 4-chi etapiga kelib qoldi deyishidan qat'iy nazar, aka-ukalar, hozir tiriksizlar, hozir sog'lomsizlar, qo'ldan kelgungacha tirikliklaringda qanaqa holat bo'lishlaringdan qat'iy nazar, mana shu sog'lom deganim, ya'ni girda atroflaringdagi sog'lom insonlarga murojaatimiz, aka-ukalar, harakatni qilinglar. Mana men oldida o'tiribman, Baxtiyorda tinimsiz telefon kelyapti. Aka, nima qilaylik? Nomeringizni oldik. Boraylikmi? Borsak bo'ladimi? Bemalol, bemalol. YouTube'da Baxtiyor India deb yozasizlar. Nomerlar turadi do'stlar. Hozir mana shu videomda kommentariyada Baxtiyorni WhatsApp nomerini qoldiraman do'stlar. Analizlaringni tashab beringlar do'stlar. Tekinga professorlar, sizlarda o'sha MRT-laring bormi, ringlaring bormi, kasalliklaring bormi? Hammasini birma-bir tekinga Hindistondagi professorga ko'rsatib, qancha xarajat ketar ekan, nima holat bo'lar ekan do'stlar, hammasini aytadi, hammasini ko'rsatadi. Shuning uchun do'stlar, aka-ukalar, hammalaringga iltimos, harakat qilinglar. Faqat gazini bosinglar inshaalloh do'stlar. Mana shu yerda necha kishi kelib shifo topib ketyapti. Rak bo'lgan ekansiz, voy o'lar ekansiz, oxiriga yetib kelibsiz deganlarda ham bor. Hammasi mana shu yerda ko'pchiliklarning ichida rak chiqmayapti. Ba'zi bir insonlar vaqtishi o'sha ozroq shifo topgandan keyin do'stlar xursand bo'lib, xushxursandlikda qaytib ketyapti. Shuning uchun videolarimizda barcha O'zbekiston, Tojikiston, Qirg'iziston, Turkmaniston, Qozog'iston aka-ukalarimizga videoni tarqatib qo'yasizlar. Butun millatda qo'ldan kelgancha butun O'rta Osiyoda Baxtiyorjonni o'zi yordam beradi aka-ukalar. Bir emas, ikki emas, 12 ta tilni biladi aka-ukalar. 12 ta tilni biladi. Mana shu WhatsAppdagi o'sha nomerga telefon qilib, WhatsAppiga yozib, ukajonim, mana analizimiz. Bir tekshirib ber, biz boramiz. Qancha xarajati bo'lar ekan deb so'ranglar do'stlar. Yana murojaatim, mana shu Hindistonda yurgan aka-ukalarimiz, kimda kim oralaringda qiyin vaziyatda tushgan bo'lsa, aloqaga chiqinglar. Hozircha biz Hindistonda bizlar. Salomat bo'linglar. Inshaalloh tez kunlarda, yaxshi kunlarda uchrashaylik. Sog' bo'linglar.